assalomu alaykum mening uzoq yaqindan tomosha qilayotgan azizlarim o'ylaymanki barchangiz sog' omonsizlar mana muharram oyi ham kirib keldi muharram oyi hijriy yilning ilk oyidir ya'ni muharram oyining ilk kuni hijriy yilning yangi kuni yangi yilning boshlanishi hisoblanadi muharram oyida ashura kuni bor buni biz yoshligimizda eshitar edik lekin e, tom ma'nosini e, bilolmas edik e, ashura kuni nimaligini to'g'riroq men masalan e, batafsil bilmas edim turkiyaga e, kelin bo'lib tushganimdan keyin men uning ahamiyatini ma'nosini e, yana to'la to'kis o'rgandim e, ashura kuni e, muharram oyining o'ninchi kuniga ge to'g'ri keladi mana bu yil e, muharram oyi to'qqizinchi avgustda boshlandi va ashura kuni o'n sakkizinchi avgustdadir ashura kuni ahamiyatli kun bo'lib arabchadan o'n o'ninchi ma'nosini bildirgan ashara so'zidan kelib chiqqandir ashura kuni hijriy yilning ilk oyi muharramning o'ninchi kuniga teng keladi hadislardagi ma'lumotlarga ko'ra hazrat nuhning kemasining to'fonlardan qutulishi hazrat musoning qizil dengizni kechib isroil o'g'illarini firovundan qutqarishi hodisalari bu kunda ro'y beradi yana hazrat odamning gunoh ishlab tavba qilishi e, va tavbasining qabul qilinishi kuni hadrasi e, Hazrat idrisning tippa tirik e, ko'kka yuksalishi Hazrat ibrohimning olovda yonmasligi hazrati yoqubning o'g'li yusuf bilan qovushishi hazrati ayubning kasallikdan tuzalishi hazrati yunusning baliq qornidan chiqishi va hadis e, hazrati isoning tug'ilishi va o'limdan qutqarilib ko'k yuziga ko'tarilishi hammasi ushbu kunda bo'lgan yana 680 yilning 10 oktyabrida Hazrat muhammadning nevarasi Hazrat husayn va 72 yaqinini shahid bo'lgan karbalo voqeasi ham aynan ashura kuni bo'lgan ekan ashura kuni mu musulmonlar orasida qanday o'tkaziladi e musulmonlar bu kunda nafila ro'zasi tutadilar payg'ambar afandimiz sallallohu alayhi vasallam muharram oyida bir kun ro'za tutgan kishiga bir kuniga 30 kunlik savob bordir buyurib bu oydagi ro'zaning fazilatini bildiradilar muharram oyining 10-chi, 11-chi kunlari 11 tutilgan ro'zalarga qat qat savob yoziladi ayniqsa o'ninchi kuni ya'ni ashura kuni tutilgan ro'za o'tgan yillardagi gunohlarga kaforat deya buyuradilar muharram oyining ilk 10 kuni musulmonlar e, nafila namozlari o'qiydilar e, muharram oyida xayr va hasanot ya'ni ehtiyoji bo'lganlarga yordamlar qilinadi sadaqa berishga ahamiyat beriladi bu oyda qilingan xayr va sadaqaning savobi juda ko'pdir ikromlar qilishadi payg'ambarimiz ashura kuni oilasi va uydagilarga ikrom qilganlarga yil oxirigacha uning rizqida baraka va sermahsullik bo'ladi deb buyuradilar turkiyadagilar ham bu an'anaga o'rganishgan chunki e, bular ashura kunida turkiyadagi turklar ashura kuni masalan biz ham masalan men kelin bo'lib kelganimdan keyin mana shu paytgacha uyda hamma narsa bo'lsa ham ashura kuni borib yana alohida uyga e, olish berish qilamiz chunki barakat foizli bo'lsin deb yana ashura kuni bolalarni e, sevintirishning savobi ko'paygan bolalarga hadyalar e, ularni sevintiradigan narsalar olib berishning ham xususiyati juda ham ko'p ekan muharram oyining birinchi kuni e, har birida bismilloh aytib bir martadan ming marta ixlosu sharifni o'qiganga e, uq, e, janobi haqning o'zining e, lutfi va karami bilan o'sha o'qigan inson narigi dunyoga bu dunyodagi qul haqqi bilan ketmas ekan ashura kuni hazrati nuh va uning chaqirig'iga quloq solib kemaga chiqqanlarning ham ashura oshi yeganliklari uchun bu kunda ashura oshi qilib tarqatilish tarqatilish odat bo'lib urf bo'lib qolgan turkiyadagi turklarda ham bu bor ashura kuni ashura oshi tayyorlab tarqatishadi bizda o'zbekistonda men yoshligimdan bilaman bizda ashura kuni shirguruch qilib uyda yeyilardi va qo'shnilarga tarqatilar edi turkiyada esa ashura oshi qilib tarqatishadi ashura turli xil baqliyotlardan tayyorlangan oshdir as ovqatdir asosan asosiy baqliyot bug'doy lekin bug'doyning yonida fasol no'xot quritilgan anjir turshak qo'yiladi qo'shib qilinadi shakar qalampir munchoq ham hatto qo'yishadi va suvda uni uyitib olishadi va pishirishadi uni bezatish uchun bezatishga ham juda ahamiyat berishadi bezatish uchun ustiga funduq yong'oq mayiz anor dolchin ya'ni ковица sepib qo'yishadi mana shunday chiroyli bezatishadi va yeyishadi va qo'shnilarga ham tarqatishadi ashura kunida fazilatli bo'lgan harakatlar bular birovga sovg'a salom hadiya olib yoki yordam qilib uni sevintirish bolalarga hadiyalar olib sevintirish yaqinlaringizni qadrdonlaringizni borib ziyorat qilish hammaga kular yuz bilan muomalada bo'lish keyin ko'p duolar o'qish o'sha kuni ko'p quron o'qish Iı, va ko'p salom berish juda ham fazilatli ekan hatto shunday deyishadiki o'nta musulmonga ashura kuni salom bergan butun musulmonlarga salom bergandek bo'ladi deyishadi mening beradigan ma'lumotlarim bular edi hammamiz ashura kuni ibodatlarimiz qabul bo'lsin hammangizning duolaringiz qabul bo'lsin ashura kuningizda qilingan e, barakatli olish berishlaringizning barakati butun yil bo'yi sizni tark etmasin deyman hammangizni allohga omonat bo'ling keyingi videolarimda ko'rishguncha sog' omon qoling deb qolaman